zo'rdan zo'r agentligi bugun navbatdagi xonani obzorini qilib beramiz. 4 qavatli binoning 3-qavatida joylashgan 2 xonalik polnosenniy uy. Obzorimizni kirish qismidan boshlaymiz. Shunday kirib kelganda prixoshkamiz bo'ladi. Kirishdan shunday chapda hammom va hojatxona joylashgan. Kirishdan shunday to'g'rida oshxona joylashgan. Oshxonamizda barcha sharoitlar bor. Kuxonniy garnitur, vidishka, gazovый plita, umumvanlik hamma narsalar bor. Oshxonadan shunday chapga kirganda mehmonxona. Mehmonxonamizda ham lyustra, televizor, konditsioner, pardalar, gilamlar, divan va kreslolar hamma sharoitlar bor. Mehmonxonadan shunday to'g'riga kelganda balkonimiz bo'ladi. Balkonimizni uzunasi 3 ga 1.20. Bu yerda kir yuvish mashinangizni o'rnatib, oshxonani ham ko'chirishingiz mumkin. Keyingi xonamiz yotoqxona bo'ladi. Yotoqxonamizda ham divanlari, matraslari ortopediskiy, tumbalari ham bor, televizor, lyustra, gilamlari, ukrainskiy pechkalarimiz ham bor. Trimo va shpanerlarimiz ham bor. Eshiklarni ko'rishingiz mumkin. MDF, patologlar natijnoy patologi. Manzilni tushuntirib o'taman. Bog'dod ko'chasi, Phoenix kafesi ro'parasida. Narxi 55.500, savdosi ham bor. Pastda raqam qoldiraman, aloqaga chiqsangiz bo'ladi.